Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Fokus loyihasi va kamina Muslim Rizajonov. Dastlab sizda tug'ilgan birinchi savolga javob bermoqchiman. Fokus o'zi nima degani? Biz nima uchun bu nomni tanladik? Hozir shu haqida. Fokusning fanda bir nechta ma'nolari bor. Ko'pchilik fokus deganda ko'z bo'ylag'ich, ya'ni illyuzionistning bir nomeri chiqishi deb o'ylashi mumkin. Bu ham aslida to'g'ri fikr. Fiziklar fokus bu optik tizimdagi bir nuqta deyishadi. Seismologlar fokus bu zilzila manbasining markaziy nuqtasi deb izoh berishadi. Fokusning yana bir ma'nosi bor. Ya'ni bu ma'lum bir muammo, masala yoki mavzuga e'tiborni qaratish. Bizning loyihamizda qariyb barcha ma'nolar mujassam. Faqat bizda illyuziya yo'q. Bolaligimizda biror yegulik, shirinlik, umuman olganda bolalarga xush yoqadigan biror bir yegulik yeb chiqqanimizda, aytaylik, muzqaymoq yeb turgan bo'lsak, ko'chada katta yoshli akalar kelib, "Kel, muzqaymog'ingni tuya-tuya qilib beraman" deb bizdan mana shu yegulikni so'rab olishardi. Va biz bola bo'lganmiz, sodda bo'lganmiz, ishonganmiz, tuya-tuya nima ekanligiga qiziqqanmiz va ular ana shu muzqaymoqni olib, teng yarimdan tishlab bizga qaytarib berishgan. Mana tuya bo'ldi deb bizga qaytarib berishadi. Muzqaymog'imizning yarmidan judo bo'lganimizdan keyin biz soddaligimiz sabab bu holatda xafa bo'lib yig'lab qolaverardik. Men nega bolalikdagi mana shu voqeani esladim? Bugun Fokus UZ loyihasida biz xalq pulini, ya'ni davlat tomonidan ayni pandemiya sharoitida xalq uchun, ehtiyojmand oilalar uchun, nogironlar uchun ajratilgan pullarni, mablag'larni tuya-tuya qilayotgan odamlar, mana shu mas'ul shaxslar haqida gaplashmoqchimiz. Xabaringiz bor, yaqinda ehtiyojmand oilalarga kam ta'minlangan, pandemiya sharoitida iqtisodiy nochor ahvolga tushib qolgan oilalarga moddiy yordam, ya'ni pul tarqatilishi haqida hukumat qarori e'lon qilindi. Bu qaror ko'pchilikni xursand qildi. Bu haqida avvaldan ko'p gapirilayotgan edi, ko'p yozilayotgan edi, nihoyat mana shunday qarorga kelingani hammamizni to'g'risini aytganda xursand qildi. Lekin ana shu hukumat qarori e'lon qilingan kuni barcha odamlar qatori men ham jurnalist sifatida o'z Telegram kanalida yozdim, bundan xursand ekanligimni yozdim, lekin buning nazorati qat'iy bo'lishi kerakligini ta'kidladim va o'z shaxsiy Telegram kanalimda mas'ul mansabdorlar xayriya pullarini yeb yuborayotgan ekan, bu mablag'larning to'g'ri taqsimotiga shubha bilan qarashga majburman deb yozgan edim. Facebookda esa mahalla fuqarolar yig'inlari raislarga bu holatda suyanilishi, aynan o'shalarning nazorati qat'iy bo'lishi kerakligini ham ta'kidlagan edi. Va agar beriladigan mablag'ning yarmini bersang, men senga mana shu pulni beraman, seni mana shu ro'yxatga qo'shaman degan iddaolar, shunaqa takliflar bo'lishi mumkinligini haqida taxmin qilgan edi. Albatta, bu taxminni, bu bashoratni aytish uchun vanga bo'lish shart emas. Chunki shu va shunga o'xshash holatlar mahalla fuqarolari yig'inlarida ko'p uchraydi va ko'p sodir bo'lgan. Shu nuqtai nazardan men eng oddiy, eng jun va eng primitiv uslub haqida taxmin qilgan edim. Va eng qizig'i, mahalla fuqarolar yig'indagi mana shu pullarni tarqatishga mas'ul bo'lgan shaxslar ana shu oddiy jun uslubdan foydalanishgan. Bu haqida juda ko'plab murojaatlar bo'lyapti bizning botimizga, bizning manzilimizga va bu haqida boshqa jurnalistlar ham yozishyapti. Masalan, bu haqida jurnalist Shuhrat Shokirjonov o'z Telegram kanalida mana shunday mazmunda post qoldirdi. Shuni o'qib beraman. Assalomu alaykum. Men Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani Joziba mahallasida yashayman. Shu mahalla raisi S. Norqulov va o'rinbosari Primqulov kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam ko'rsatish uchun ajratilgan mablag'larni 1 million so'm oldim deb imzo qo'ydirib oldi. Ammo 500 ming so'm berib suiiste'mol qilishmoqda. Bu pullar chet el banklaridan qarzga olinmoqda. To'lov vaqti kelganda bu pullarni barcha soliq to'lovchilar to'lashga majbur bo'ladi. Iltimos, shu muammoni yechishga yordam bering. Mana sizga isbot, mana sizga asl holat. Kecha, ya'ni Qurbon hayiti bayrami kuni biz do'stlarimiz bilan go'sht tarqatib yurganimizda, ya'ni Sergelida yurganimizda odamlar to'planib turgan voqea jarayon ustidan chiqdik. Ya'ni o'sha yangi
odamlar ko'chib borgan ko'p qavatli uylarning yonida odamlar ko'p bo'lib to'planib turganini ko'rdik va yaqinlarimizdan, tanishlarimizdan izoh so'radik. Uning aytishi bo'yicha, ularning ta'kidlashicha, bu odamlar davlat tomonidan ehtiyojmandlarga, kam ta'minlanganlarga berilayotgan pullarni olish maqsadida kelgan olomon xalq, oddiy odamlar deb aytishdi. Tongda esa mazkur holat haqidagi video chiqdi. Hozir o'zingiz videoni tomosha qilasiz va o'zingiz xulosa chiqarib olasiz. Mahalla raisi hammaga mana shu yerda 5-6 ming invalid ko'rsatishiga ham otasiga ham yetibdi. Plastik kartochkani menga beraysan 1 million yillar. 1 million savolasa 1.5 million mana cho'nchagimga ketadi. Shunga rozi bo'lsang, kanalga beramiz debdi. Mana bitta invalid, mana guvohim. Bor narsa 1 yildan beri hech narsa olmaydi. Humo, humoni raisi, humo raisi. Sergeli, Sergeli. Sergeli. Bo'tdi. Hozir na 8-chi hudud, na 6, 7-chi hudud, na 9-chi hudud. Mana shuncha ayol ko'rsating. Olvoring. Shuncha ayolni nimaga hayl qilsam, o'shinda ham 9-dan beradi. Shuncha qaroqqa qaroqqa turibdi. Hatto bilasiz. Kecha kechqurun, kecha kechqurun 12 gacha o'zigisini xonasida bekim olib pul sanashgan. Sani xotinni eshikni quflab olib, tashqarida qulib yo'l, lekin ichkarida svet bor. Xotinni kelib tarqatishgan. Shuncha nodir oldi. Mana nodir oldi. Mana o'zimizda sudirchi bor. To'rtta farzandim bor. 2-3 marta keldim. Esasini qotirib ishlasanglar bo'lmaydimi? Palon joyga boring, sizga 33 million kredit beradi. Minimumo to'laysiz, xolasiz yashaydi vaqtda. Bula bunaqasiga kelsang yordam so'rab, ustingdan kulib, bankga kredit olgin deydi. Vaholanki mana nogiron 1 yildan beri hech narsa olmagan ekan. Iltimos, kerak sharoitni to'lang. Kreditdi. Mayli, sog'lom odamlar bordi, mayli boshqasi bordi, lekin bu pulni qayerga ketayotganini unda tekshiringlar, iltimos, tepadinglar. Xalq, xalqda puli ketdi. Prezidentimiz beryapti mana karantin. Bizaga nimaga kelyapti vabo? Bu Qur'onda yo'q narsa edi. Lekin mana shu o'zbeklar oyog'ini tiqqanidan bo'lyapti. Tepadagi ko'zlarini ochib chiqadi bulardan. Ha, shuning chora ko'rishlarida chora. Insonlar, ko'ringlar, rostdan ham uyma-uy beradi dedi, 3 kunda beradi dedi. Nima deyapti? Bizga yetib kelmadi debdi, boyiga to'polonladi. Iltimos, odamlar haqiqat qani? O'shanchu mashinaqa odamlar ko'payib ketgani uchun mashinaqa kasallik, mashinaqa klimatimiz, mashinaqa kartishlarimizga chuqur tushyapti. Men bechara kambag'al qanaqa borib so'rasin. Boyvachcha boyladi so'ramaydi. Shundan foydalanyapti. So'ramaydi bechara kambag'al. Mana kambag'al nimaga mard? So'ramaydi. Mani bolam qochib qoldi, uyaladi so'rashga. A buni o'shandan foydalanib pul qilyapti. 150 yilgacha sotdik. Nima mana rolikgacha sotamiz 50 mingga hamma kartochka puli deb. Nima qilaylik yana? Ko'chib kelganda hamma orzu havas bilan keladi. Uyimda masalan xaladinligim yo'q. Keldim men 300 dollarga olgan xaladinligimni 1 millionga sotib oldim. Kim ayli yangi joyga ko'chib boryapman? Uyat andisha. Yanvarda kelgan bo'lsam men 0.5 makaron ham olmaganman. O'tir. Jonatin bo'ldi, bosing. Bosing Jonatin. Nimaga rais bo'ldingiz? Rais bo'lmasa bersin xalq. Nimada? Nega otdi? Otdi. Qarochi. Normalni yaqsa ham. Voy, qo'lingizni qo'yasizmi? Manga yomonga qo'yib, bu yig'ilish bunaqa. Xo'p,
Ben sizi ötözgü çünkü olmamı, siz gaplaşın da olmamı. Lekin bunu düşünmesin, ne bakın? Bir dinleke. Ya, benim masin çünkü yolu da gaplaşın. Masin çoğu da çıkıp yolu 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 da Mana videoni o'zingiz ko'rdingiz. Savol tug'ilyapti. Odam shunchalik hamiyatsiz, pastkash va olchoq bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin ekan, o'zingiz videoda ko'rdingiz. To'g'risini aytganda, bunday holatlarga hayajonsiz, emotsiyalarga berilmasdan munosabat bildirib bo'lmaydi. Bu uchun sizdan ming bor uzr so'rayman. Lekin ko'p joylarda asl kambag'allar, asl ehtiyojmandlar qolib, tanish bilishga soxta kambag'allarga va nonining yarmini mana shu mansabdor shaxslarga berishga majbur bo'lgan odamlarga tarqatilgan aytilmoqda. Darvoqa bizda yana bir video fakt bor. Mana shu videoni ko'rasiz va yana suhbatni birgalikda davom ettiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hammalarni Hayit bayrami bilan, Qurbon hayiti bilan tabriklayman. Mana bu Shavkat Mirziyoyev tomonidan Qurbon hayitiga berilgan 1 million so'm, ya'ni kam ta'minlangan oilalarga berilgan hayit puli. Mana buni hozir ochib ko'ramiz. Mana 100 ming talik, ya'ni 1 2 3 4 5 6 7 700 ming so'm. Konvertni ochganda rostdan 1 million bo'lgan, lekin 1 million bo'lgandan keyin mahalla idoralari hokimlari va shu yerdagi odamlar agar 300 ming so'mdan bermasalaring, tashab ketmasalaring, biz keyingi hayit shunaqa pul berilganda sizlarni ro'yxatdan olib tashlaymiz va boshqalarga beraveramiz degan nimada qo'rqitib 300 ming so'mdan pullarini olishgan. Keyin 1 milliarddan ziyod pul tarqatilgan bo'lsa ham, mana bu 1 million 300 million ketgan bo'ladi. 300 million davlat xodimlar o'zi talon-toroj qilishmoqda. Mana buni bunga bitta chora ko'rishlaringizni so'lab qo'ramiz. Hammalarni yana bir marta hayit bilan tabriklayman. Shavkat Mirziyoyevga alohida rahmat. Mazkur video lavha Farg'onaliklar Telegram kanalidan olindi. Lekin ushbu video kim tomonidan va qayerdan yuborilgani noma'lum. Ammo bu yerdagi holat barchangizga ma'lum. Ya'ni kambag'allar uchun, kam ta'minlanganlar uchun ajratilgan puldan o'g'irlangan, o'marib qolingan. To'g'ri, davlat tomonidan ajratilgan pul hammaga yetmasligi aniq va yetmaydi ham. Va shu uchun ham bu pullarni ololmaganlar tomonidan ana shu mazmundagi videolar tarqatilyapti degan qarash ham mavjud. Bu ham bo'lishi mumkin. Va mahalla oqsoqollari, mahalla raislari orasida adolatlisi, vijdonlisi, oqko'ngillisi va yaxshilar borligini, o'z ishini yaxshi bajarayotganlar borligini bilaman, ishonaman. Ammo lekin ularning ko'pchiligiga men shaxsan ishonmayman. Video faktlarni o'zingiz ko'rdingiz va tegishlicha xulosa chiqardingiz degan umidimiz bor. Va ishonamizki, mutasaddi organlar davlat tomonidan ehtiyojmand oilalarga, yana qaytarib aytaman, ehtiyojmandlarga ajratilgan pullarni kuppa kunduzi o'margan, turli ayyor, turli mug'ombirlik yo'llari bilan ana shu pullarni tuya-tuya qilgan mansabdorlar aniqlanib, ularga tegishli chora ko'riladi. Bu fokus loyihasi edi. Bizning fokusimiz faqat yaxshi masalalarga qaratilishiga umid qilamiz. Ammo bu
muammolar e'tibordan chetda qoladi degani emas. Ko'rishguncha. Qasni etmoqchi edim. Fokus nima deganini laboratoriya etaveraman. Tegimda ham, yonimda hammi qatimdadir chiqish kerakda, tushunyapsizmi? Hozir. Xabaringiz bor, yaqinda moddiy xabaringiz bor. Kimda qarayman, qarab turib. Kutilgan, juda ko'p kutilgan edi, ko'p gapirilgan edi. Tez-tez bu, tez-tez bu. Ko'pchilikni xursand qildimoqchi edim. Davlat tomonidan ajratiladi. Kimdir? Ming bor uzr. Lekin bu holat yo'q emas. Videolarni hammaga rahmat.